sizdan katta mummo bo'lgan afg'onistonga man o'lan buni bir janjali buki shu faqir ushurni ko'proq hamla qiladi masalan pashaxonasi bo'lmagan eshiklarga yotgan imkoniyati yaxshi imkoniyatdan bahramand bo'lmagan insonlarni ko'proq hamla qiladi masalan kichik bolalarni ko'proq hamla qiladi shu asosga buni damini olinmasa bu yaxshii muboraza bo'linmasa Uh, katta bir bu insonga kasallik yaratadi jamiyani masalan falokatga olib ketadi ko'p insonlarni ishdan qoldiradi ko'p insonlarni preshon qiladi uh, masalan uh, malariya kasalligiga bir odam kasal bo'la o'n besh kun yotsa -20 bir odam ishdan qoladi nimadan qoladi shu uni insonlargaaga iqtisodiy masalalarga ham ko'p janjal bu, uh, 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 bu, bu asosga muboraza bo'lmasa katta fojia ijod qiladi jamoaga endi afg'onistonning qaysi viloyatlarida qaysi hududlarida ko'proq bu muammo mavjud mavjudq men tajribam bor ko'rib o'tganman va ko'rib ko'ribot shu mana shu yaqinlarga shu pekinga boryaptibani shu issiq bo'lib ketgan vaqtlarga ko'payib ketadi man bilan bu taqsim qilsak qaysi viloyatlarga ko'p deganga man bilan issiq viloyatlarga ko'p bo'ladi masalan b hasta yo markaziyati jaloobod viloyati nagarhor viloyati lag'monu kuarmna viloyatlarga bu uh, markaziy deb aytiladi borligi deb aytiladi mana bu issiq bo'lgandan keyin bular mojrat qiladi bula masalan br, uh, uh, da, bir intiqoli mojirati ham uh, bo'ladi bir noqil viloyatlarga uh, uh, bor bir kasal obir maraz marazni olib keladi chivin bir insonni shu kasal insonni chaqadi yuz inson degani bila qiladi malariyaga shu asosga ko'pincha malariya kasalligi issiq bo'lgan viloyatlar ham bor shu yaqinga men so'rab o'tdim tahor qunduzu badaxshona ham odatda sharoit degan ko'payib boryapti afg'onistonda xilma xil pashshalar bor misol ko'rpashsha deymiz endi qanday aniqlash mumkin ya'ni bu haqiqatan ham bu malariya pashshasi malariyani o'ziga ham 25 beshtadan yuqori bo'lgan noqili bor buni jomiyaga bilmagan bir inson va mikroskop xizmatiga qaror topmagan insonlarni aytib o'tishi qiyin aytsakk mana menmana bu pasha chibinni ko'rdim men mana malariya deb shu jomiyaga aytiladi mana bu pasha har pashaki oyog'i uzun bo'lsa malariya deyiladi yo'q undaqa emas har pasha oyog'i u'zun pasha malaryo bo'lmagan malariyani o'zini ham yigirma beshdan ortiq bo'lgan noqili bor intiqol beradi va unig ichiga bitta ikkitasi afg'onistondan ko'p shoiy pasha anufil xonaodasidan keladi bular malariyani intiqol beradimi agar biz aytsakki mana bundoq bir shakli bor pashani sizlar taniylang malariya deganga u qiyin bo'ladi uni degan degan yoi pashashunosi degan bir departament uzoratga bor omma sog'lik izoratiga ular sohalarga boradi pashalarni oladi lorvoni katta qilib yo pashani o'zini olib undan so'ng tassim bo'ladiki bu qaysi xonavodadan bo'lgan maloriyo oyyo maloryo pasha agar malariya pasha qaysi navi maloryoni pashalar intiqol beradi bu asosga mushaxasan hasan aytolmaymizki mana bu chun ko'z bilan tahdid va tashxish qilolmaymiz sha asosga aytolamizki sha hasan ma pasha pasha e malaryo deb malaryo pashshasi agar bir homila uh, ayolni choqsa uning shu qornidagi bolasiga ham ta'sir qilishi mumkinmi ma? uh, malariya kasalligi o'zi ikki yo'l bilan intiqol topadi doirek doirek deydi deyishadilar mustaqim g'ayri mustaqim shu mustaqim intiqoliga bittasi shu onadan junayn yo qaringa bo'lgan bolaga intiqoli intiqoli uni yaniga masalan transfusion bank ansqo bilad qonni intiqol berish bir odamdan bir odamga milavaz peshkorlarni bir odamdan bir odamga ishlatish mana bu onadan onadan plastintoy yo'lidan junayn yo bolaga intiqoli va kedniy transplant yo shu buyraklarni bir insondan bir insonga intiqoli mana bu yo'llardan trans doiriknsmehan deydi bular intiqol topadi onadan bolaga ham yuqishi mumkin no mumkin emas siz aytyapsiz katta muammo mana issiq mavsumda endi oldini olish uchun nima qilish kerak mushtarakan hukumat bilan yo o'sha mas'ul niotlar an millatlar o'zi ham ogoh bo'lishi ko'p o'namli bir narsa masalan pashshaxona manbu pashaxonalar bor afg'onistonga bir yaxshilik bo'lgan sozmon ba'zi jam nimalar bor ntlar bor ishlaydi hatto qariyalarga pashaxonani men eshitishimdan men ko'rishimdan meni mutolaamdan Uh, afg'onistonga butunlay maropik si, uh, bir qatoq qariyaga bor shunga pashaxona etiqo topgan maxsun u yerga uh, go'yo ropur boradiki mana shu mana shu yerga bir kasal uh, uh, malariya bor degan uh, borgan ropur holatga uh, ojil ular iqdom qiladilar pashoa tavi qiladi uh, bular bo'ladiki klinikaga murojaat qilsa maxsan uh, uh, kichik bolasi bor oila uh, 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 homila bo'lgan xotinlar bor oilalar ular k borsinlar pashshaxona olsinlar va u yaxshi yo'li yaxshi yo'li pashshaxonadan ishlatish mana shbu pashshaxonada ishlatish pasha borib o'tolmasa insonni sham inson solib qoladi qiyin emas va uni yaniga biladilarki jomiyaga kasallik ko'paygan klinikga murojaat qilsin uni yaniga o'zlarini taqviya qilsinlar vitamin c ga vitamin c bor g'izalani masalan mana bu tarbuz bor limon bor bodrang bor yo qalampir degan narsalar narsalar ko'p bo'lgan issiq fasliga ko'p bo'lgan taqviya qiladilar o'zlarini yaxshi yeydilar uni yaniga bo'ladiki pashshaxonadan ishlatsa topolmaganda kiinara murojaat qilsin bozorlara ham topiladi kiliklar ham bor pashaxona ishlatish eng yaxshi oson rohat yo'llari endi mana bunday bir murakkab kasallik siz xilma xil pashsho turi bor bu kasallikni bu kasallikka chalingan odamlar o'zlarini qanday davolash kerak bo'ladi o'sha araziy yo o'sha kasallikgi aloyi marozi ikki holati bor g'ayri g'ayriasi deyiladi g'ayri vasaoki boshqa kasallik kasallikdan ham mushtarakanryo mushtarakan ba'zi kasallard bir kasallik olinsa masalan bosh og'riq bo'ladi masalan beli og'riydi bori zabon degan tillari bir raqam hamrak bu narsalar olinadi oq bo'ladi issiqroqoti bor iragi o'shasi bor beholatligi bor buyog'iga bu narsalar bu g'ayri vasfiy bo'ldi uni yaniga vasfiy bir tabi borki yo bir aloi aroz borki bu boshqa kasalga yo'q maxsus maoryo buni bilishlik ko'p muhim uni uch olati bor oi deydi shu birinchi holatiga masalan bir odam larza oladi ko'p yomon larza qiladi sov qotib ketaveradi undan keyin bir o'n besh yigirma daqiqadan so'ngra yarim soatdan so'ngra bu isitib ketadi daraja harorat tepa ketadi o'ttiz yettidan tea ketadi to qirq birgacha bazoataga boradi ko'p isitadi undan so'ngra shu isitmasi ham qaror bo'ladi keyin terlab ketadilar bular bular arozoy vasiy aoryo agar ayolna shundoq bir narsa oziga yoga bo'lgan holatga Uh, borsin kiag murojaat qilsinlar tashxisi afg'onistonga o'ta oson bo'lgan orditiy uh, uh, shaklga yo kitoy deydi uh, hatto uh, meni ko'rishimcha Health Post degan uh, nimalar borki tamom qariyalarga bo'ladi sha ibtidoiy arzi hidamat qiladi mardimga shuga klinik uzoq bo'lgana hatto lam borsa biar oi yo tessari bian bo'lsa va uni yaiga kliniklarga aga undan bora olmaydi kliniklarga borsin ojil laborator qornni oladi tashxis qiladi parazitni undan so'ngra ketadi tadoviga tadovisi ham ko'p qattiq bo'lmagan tashxisi ko'p muhim tashxis bo'lgan bo'lgandan so'ngra ikki pokat yo bir pokat dori asosiy dori ilan yaniga biro vitamin tabu narsalar beradi chaqon tuzalib ketadilar agar vaqtiga tashxis bo'lmasa bu na tanho tadoviy birozgina qiyin bo'ladi uni yaniga ehtimolan jomiyaga taksir bo'lishi mumkin bir odam kasal bo'ladi chaqqon klinikaga bormasa chaqqon tadovi qilmasa undan so'ngra bo'ladiki pashsha buni choqib yuz inson boshqa insonlarni choqsa shu asosga tashxis chaqqon tashxis bo'lishi ko'pmi undan keyin tadovisi tadovisiko'p oson bo'lgan mashaai dorilari bor tamomiki dorilari bor dori beradilar chaqqon tuzalib ketadilar qulaylikka qaraganda bu holatlarga qaraganda bu oldingidan ko'ra bu kamaygan yoki bu shu xatari kamaygan desak bo'ladimi bir yaxshilik har kadar, har qancha imkoniyat ko'p bo'lsa davlat mas'ul masulla bunga qancha uh, ko'proq pul masalaf qilsalar va ko'proq uh, tavajjuh qilsalar bu ko'proq ahamiyati bor jamiyaga taban ayta olamanki besh yildan ko'proq besh yildan ko'ra bu yil yaxshiroq bo'lgan ikki yildan ko'ra bu yil yaxshiroq bo'lgan tamom marokia nimalar bor hidamot arza bo'ladi pashshaxonalar bor dorilar bor menin ko'rishimcha hamma imkoniyat bor shu asosga agar birozgina mardim mardimmiz xalqimiz birozgina qo'llashib yvsa birozgina tibbiy yo tibbiy si bilan biroz hamkor bo'lsalar men mutaaqimanki buni yo'g'otishi nata mushkul emas balki jamiyaga ham katta bir xatar emas agar mardimiz ham hamqo'llik qilmasa pashaxonlar tartmasa birozgina o'ziga tavajju qilmasa masalan qariyalariga dand suvlar bor ko'llab yotgan suvlar uerga pashalar malaryoni pashasini bir xosiyati shuki ko'l bo'lgan suvlarga yimirqa qo'yadi unda agar uni maxsus tellari bor tel urmasa yo uni yo'qotmasa quritmasalar yo temisiga xabar bermasalar mana bu bizi bir suvimiz bor xatari bor bizga nima bo'ladi yo masalan oilasiga bir kasal topilganda chaqqongina borib klinikgab borib temisini janga qo'ymasalar shu kasallik pinhon holatga ko'payib ketadi